Prezident ta'lim muassasalari agentligi tasarrufidagi Abu Ali ibn Sino nomidagi yosh biologlar va kimyogarlar ixtisoslashtirilgan maktab internati. Bu dargohga kirar ekansiz, avvalo yashillik, sokin muhit kayfiyatingizni ko'taradi. Rekonstruksiyadan chiqqan o'quv va laboratoriya binolaridagi qulaylik, sharoitlar, yangi uskuna va jihozlar esa bugun ta'lim olish istagidagi yoshlar uchun taklif hamda imkoniyatlar beqiyos ekanligidan dalolat. 2019-yilda biz o'quv yilimiz boshlangan bo'lsa, Vazirlar Mahkamasini 2018-yil 19-iyundagi 557-sonli qarori bilan bizning maktabimiz tashkil topgan. Shu 2019-2020-yilda o'quv yilini boshlagan bo'lsak, bizga berilgan mana shu Politexnika kolleji binosi edi. Mana kollej bilan birgalikda salkam 2 yil birga o'qidik. Ham bizda ham kapital rekonstruksiya ishlari bo'ldi. Qolaversa o'qituvchidan tortib o'quvchigacha tanlov asosida qabul bo'lgan. Mana o'quvchilarimizni bosqichma-bosqich mana yilma-yil qabul qilishlar jarayonlari yana takomillashib bordi. Mana bugunga kelib esa salkam 540 ta o'quvchi ta'lim tarbiya olmoqda. Biz uchun o'sha smeta loyihasi bo'yicha 106 milliardga baholangan kapital rekonstruksiya jarayoni bugungi kunda endi asosiy o'quv jarayoniga tayyor holda desam to'g'ri bo'ladi. 2022-2023 o'quv yilidan boshlab esa yangi binoda hamma qulayliklari bor, zamon talablariga mos jihozlangan va hududlari haqiqatan ham bugungi zamon talabi asosida landshaft dizayn asosida jihozlangan. Mana oshxonalarimiz 250 o'rinli oshxona, o'quvchilarimiz uchun sharoit yaratilgan, yotoqxonamiz, yotoqxona emas bu mehmonxona. Bizda butun respublikamizning barcha hududlaridan o'quvchilar keladi, ular uchun barcha sharoit bor. Shu bilan birgalikda o'quvchilarimiz uchun bizda ikkita o'quv binosi, ya'ni A blok, ya'ni umum ta'lim fanlari o'qitiladigan blok. Mana hozir biz turibmiz A blokda. Elektron kitoblar, elektron darsliklar, qolaversa elektron doskalar, kompyuterlarimiz mana zamon talabiga mos. Shu bilan birgalikda respublikada yagona desa mubolag'a bo'lmaydi, B blokimiz bor. U laboratoriyalar bloki. Ya'ni bizning yo'nalishimiz kimyo, biologiya, biologiya bo'lganligi uchun bizda bugungi kunda juda katta rekonstruksiya ishlari olib borildi. Qolaversa, mana bizda bu yil kimyo fanidan 56-chi xalqaro Mendeleyev olimpiadasini laboratoriya, ya'ni 3-chi bosqichi bizda o'tdi. Shu dunyodan kelgan barcha o'sha ekspertlar ko'rib tasanno aytishdi. Nimagaki O'zbekiston shunchalik harakat qildi. Bu bizda yo'q bunaqa laboratoriya. Muhtaram prezidentimiz bir katta yig'ilishda bir narsani aytdilar. Ya'ni ta'lim muassasalarida kimyo va biologiya fanlarini o'qitishda Abu Ali ibn Sino nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab tayanch metodik bo'g'in bo'lish shart degan narsani aytdilar. Mana shartni haqiqatan ham sharoitni shunda ko'rsak bo'ladi. Mana imkoniyat yaratildi. Endi biz natija berishimiz kerak. Maktabning natijalari yaratilgan sharoit, qulayliklar va 3 yillik faoliyati uchun ancha yuqori. Xususan o'tgan o'quv yilida o'quvchilar xalqaro olimpiadalarda 11 ta, faqatgina Mendeleyev olimpiadasida 6 ta medalni qo'lga kiritishdi. Oliy ta'limga kirish ko'rsatkichi ham 100%. Qo'shimcha ishlar, yangi suzish havzasi qilindi. Issiqlik manbayini yangitdan almashtirildi. Bu sug'orish tizimlari hammasi yangitdan qo'yildi. Bundan tashqari qo'shimcha o'zi uchun oddiy katelni qurildi. Rekonstruksiya ishlarimiz hali oxirgacha yakunlandi demayman. Nimagaki yana bosqichma-bosqich amalga oshirilyapti. Mana keyingi yilga esa albatta biz umid qilamiz, o'sha dastur doirasida qolgan ishlarimiz, ya'ni zamonaviy issiqxona, bu yerda amfiteatrlarimiz bor. Maktab internatining umumiy maydoni qariyb 4 gektar bo'lib, 2023-2024 o'quv yiliga qadar u to'liq obodonlashtiriladi. Qurilish ta'mirlash bo'yicha rejadagi ishlar ham shu davrda yakunlanishi mo'ljallangan. Muhimi, natijalar kutilganidek yuqori ko'rsatkichlarda davom etishidir.